Tık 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 tık. Yes yes tık tık tık. Oskine yanı. Oskine yanı. Yes! Yittim. İyi kameram ne yaptı? Hamı kısa alalım dostlar. Sizler böyle mi yandıra aydın. Bugün videomuzda dostlar biz hardım gidik Minecraft dönüşüne devam etmemiz. Bugün dostlar. Öyleyim ben ki ucu. Korp organlarında men dostlar şu kamsır oynayıp oturdum. Ve bugün dostlar men de hiç nerse kıgım kim yaptı dostlar. Yok alır ciddi yok alır. Dostlar men hiç nerse kıgım kim yaptı. Şunçun bugün men fakat kamsır oynayıp oturgen dedim. Lekin barbar öz işimizde kalışımız gerek çünkü pul gelişi üçün. Tek hıpı hıpı hop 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 hop. Bunday tek hazır 1 minut. Hop ve hop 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 hop. Anda dostlar. Dostlar, sizlarda işler qanday? Yaxshimi? Maktabda qanaqa baholar olyapsizlar? Yaxshimi? Hammasini kommentariyada yozinglar. Men albatta o'qiyman. Bugun unchaligam nima edi? Vajni kun emas. Uncha juda hech kim ishlamay qolyapti. Unchalik ham zo'r kun emas, dahshat narsa kun emas. Просто bugun men yakshanba kuni va men bugun maza qilib o'sha kompyuter o'ynab yotdim. Xullas, bularni qo'yib qo'yamiz va yo'qol jitil yo'qol, tak yo'qol. Xullas, bu nima bu? Toba qildim. Nima bo'lganligini o'zim ham bilmayman. Mayli, otib olaylik. Kerakmas menga. Xullas dostlar. Bugungi videomizda biz Minecraft o'ynaymiz faqat chunki boshqa ilojimiz ham yo'q. Bugun chotuncha qiziq narsa bo'lmayapti qishlog'imda. Va mana bugun hozir men yana va nihoyat kompyuterga o'tirdim. Mayli dostlar. Birozdan so'ng uchrashguncha. Kim telefon qilyapti? Tak, opa. Dirajat, dirajat. Ana hayat ko'tardi. Yaxshi ham sen ko'taribsan, bo'lmasa boshqa jitillar hech qaysi biri ko'tarmadi. Mana nima bo'ldi jitil? Mer, uzr, janob mer, nima bo'ldi? Xullas, xullas, g'orlarda bitta maxluq yotgan ekan. U maxluq anchadan beri uxlab yotdi. Xullas, o'sha maxluq uyg'onibdi. Va bizni qishloq tarafga ketdi. Voy bir yarim soatlardan 15 minut, 5 minutlardan keyin kelib qoladi o'sha. Qanday 15 yarım saat 15 minut 5 minut qaysi biri? Shu 5 minutlardan keyin tez-tez tayyorlash yetinlar deb xayashir. Bir narsa qaydir aytadi to'xta bosam. Ham senga shunday baxtlasam senga ishonyapti. Mayli rahmat menga ishonayotganlaring uchun lekin men nima qilaman? Hech narsam yo'q-ku, faqat qilichim bilan kirkam bor, telefonimni ham yo'qotib qo'yganman hattoki. Endi tayyor bir narsa qanday endi? Ey, to'xta. Benim uyumda üçüncü etajda zahireler var, şimdi derseler kurallar olsak bulundu, şeyler bulundu, iltim olsun, kışlağımızda kutkar, kışlağımız bayram, bu şey yarış etlerde kutkar, iltim olsun. Mayla, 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 canım ben uyuzda basayım, ben hemen kutkar hemen. Mayla, üçüncü et, uyuzda üçüncü etajda ya, mayla. Bu hafta mer, onda ben tayarlan, 5 minuttan keyin bu se. Mayla, katta kod, rahmet, zengin tırayt. Ben kiyemden ki katta pul veremez zengin. Mayla, mayla, rahmet. Mayla, bu hafta canı öper. Tak, buldu. Tak, stop, dostlar. Bizim kışlağa deyme kanagadır. Kanagadır mahlu, bir neçe yerler uxlay atıp deyken ki, aynen turup bizde kışlağa geliş şart mıydı? Mahluklarım çumak okşap kitap var ki. İyi toxtaylar, dostlar. Kakras bugün men için balık hamet oldum. Zor dostlar. Ana endi bir narsa qilam. Stop. Qanaqa zor agar qishlog'imiz yo'q bo'lib ketishi mumkin. O'zimiz o'lib ketishi mumkin. Mayli, qaracha. Ana shu jitel aytgan, mer aytgan ishni bajarishga majburmiz dostlar. Mayli dostlar, ketdik tepaga tez-tez borishimiz kerak. Mana dostlar, 3-chi etajda devdi. Dostlar, qaraylar qanaqa qurollar, sahalar bor ekan. Nimaga qulflab qo'ymagan? To'g'ri, hayronman. Hech kim bilmasa kerak-da, mayli. Tak, do'stlar, bu yerda har xil qurollar bor ekan. Unda hammasini olib bitta yetadi. Hammasini olishimiz kerak. Tak, bu kat maxluq qanaqaligini bilmaymiz, do'stlar. Shuning uchun mayli, mana kattasini olaveray, temirlisini o'shasi ham bo'laveradi. Kostyum dahşat ısıq ekan dostlar. Uh, dahşat ısıq ekan. Uy. Dostlar, yaman tez yugurepin, yaman balan sakrepin dostlar. Hoppa, dahşat. Tak dostlar, avtomatlardan har birde oqını alıp çıkış gerek bittadan.
bitteden basayım. Tek algı manovu bu bu tek bum şık şık mayla bunu yam alavrelik bunu yam bunu yam dostlar bunu yam bunu yam ya uklar da mapis mano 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 tek bir yakka mana mana dostlar keyin mano ve pistolet pistolet alamız mı almayız mı dostlar ne ne alamız Omay qo'yaylik dostlar, baribir nima foydasi bor pistoletdan, to'g'rimi? Qaytaga olmoq olamiz manaqa bo'ldan do'stlar. Endi biz 100% tayyormiz. Keladigan bo'lsa ham biz dahshat narsalar qilib tashaymiz. Bizdan qocha olmay qoladi hattoki do'stlar. Xullas do'stlar, men tayyorman. Endi shu maxluq kelishini kutamiz. Xullas do'stlar, keyinroq uchrashamiz. Xayr. Так, короче, достар, хозир мен ҳамма жетерларды тиқдим, ана шу олма едим. Ну вот уплепти. Кирсти чекил. Ой, шунча бақрыпти. Мага чимми қолди энди? Так. Тусур қарайлар мана шу махлуқлар. Улар ухлашаптими, нима? Нима ухлашапти, тудилар? Азасу у хурраг отшапти, сизлар эшитмейапти, лекин. Тусур улар хурраг отяпти. Мага уплепти, гаранми улар? Alo, dur. Bekor qildim. Yo'qol. Tur baring, yo'qollaring baring. Ma. Jur, do'stlar, yo'q. Bekor qildim, mushti. Tak, olma ish kerak. Tak, jitillar, ehtiyot bo'linglar. Men o'zim sizlarni qutqaraman. Bular nima kerak o'xshaydi? Urmanglar, urma jitillarni. Ma, yo'qol. Yo'qol. Do'stlar, yo'qol. Tak, do'stlar, otish kerak bularni. Bularni otish kerak. Do'stlar, muzlatib qo'yishdi meni. Do'stlar, Ay. Yo'qol. Tak, do'stlar, qochish kerak. Bu garang yana uxlab oldi. Tur, enangni ko'r, garang. Tak. Ma. Tak. Yetsiz ish kerak. Ay, do'stlar. Tak, avtomatimni o'qimadi. Tak. Nima uxlayapti? Do'stlar, men bildim, menimcha nimaga uxlayotganini. Do'stlar, ular jonni to'ldirish uchun uxlashyapti. Tak. Ay. Do'stlar, meni muzlatib qo'yishdi. O'lib qoldimi? Ura, do'stlar. Bunisi nimaga? Turmadi. Tak. Bunisi, do'stlar, menimcha eng kuchlisi bo'lsa kerakdi. Tak. Evlen narqa otvorganimdi. Qo'rqqanimdan narqa otvoribman. Ma. Nima bunga ta'sir qilmayaptimi? Ta'sir qilmayapti, do'stlar. Do'stlar, unga oddiy avtomatlar u ta'sir qilmayapti. Tak. Ma, senga ham, ma. Akalaringni, do'stlaringdan ular narsalari. Ey, jitillar, yordamga chiqmaysizlarmi? Ma. Biz o'ldira oldik. Zo'r do'stlar. Do'stlar, biz o'ldirdik. Shuni to'qqilayaptimi do'stlar? Do'stlar, ular yana kelishdi. Ular qayerdan chiqishdi? Tak, ular uje uxlamayapti cho'ta. Nimagadir? Do'stlar, ularni o'ldirish qiyin. Ularni uncha o'ldirish qiyin do'stlar. Ularni boshqalarga qaraganda o'ldirish qiyinroq ekan. Do'stlar, yordam beringlar. Tak, mana ular lekin cho'ta uxlayapti. Mana o'zi nimaga bunday qilib turibdi? Ma, ushani o'ldirish kerak do'stlar. Do'stlar, yo'q. Olmam tugab qoldi. Tak.
Do'stlar, meni o'ldirish kerak. Tak, o'l, o'l, o'l mana shu. Ha, do'stlar, do'stlar. Tak, do'stlar, urlar. Chota boyaklardan rosa kuchli ekan. Ha, do'stlar. Tak, tak, tez-tez. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Tak, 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 tez-tez buni ularni otish kerak. Tak, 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 tak. Tak, avtomatimiz uni kalashda ishlatmayapmiz. Tak, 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 tak. Do'stlar, ot. Tak, meni o'ldirish kerak. O'l. O'l, o'l, do'stlar, bittasi o'ldi. Tak, muzlab qoldi hozircha. Tak, meni o'ldirish kerak. O'l, o'l, tez-tez. O'ldirdik. U ham o'ldi. Tak. Endi onasini o'ldirish kerak do'stlar. Tak, uni ham o'ldirish kerak. Tak, tak, o'l, o'lib ket. Ha, tiqilib qopti do'stlar mana uning ichiga. Tak. Ay do'stlar, juda dahshat, hamma joy og'riyapti. Tak, uni garanglar turg'izish kerak. Ay. Qoch kerak. Ha, qoch, qoch, qoch. Ha, qoch, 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 qoch. Qoch. Tak, do'stlar, do'stlar, qoch kerak. Dur, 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 dur. Ha, do'stlar. Yo, qoch, qoch. Tak, do'stlar, tez-tez o'qlash kerak. A, do'stlar. Tak, tak, tak. Qoch kerak. Ha, bular uncha ko'p. A, do'stlar. Olmas, olmas deb olma yish kerak. Tak, buni o'ldiramiz. Mana shuni o'ldirish kerak. Mana shuni o'ldirish kerak. Mana shuni jonini kamaytirib, eng jonini kam mana shu. Tak, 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 tak. U bo'ldi, do'stlar. O'ldi. O'ldi mana shu. Ay, do'stlar. Qoch, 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 tez-tez yish kerak, tak. Ay, do'stlar. Meni ushlab olgan mana u. Plus, tak. O'ldirish kerak. Yo'qol, yo'qol, yo'qol. Do'stlar, nima jonni ketmayapti bularni? Do'stlar o'ldi, o'ldi. Tak, tak, tak. Olmaz yeyishimiz kerak, tez-tez. Tak, tak, otish kerak, tak. Tak, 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 tak. Qarachi do'stlar. Keyinroq uchrashamiz. Xayr. Boshim. Jitillar. Jitillar. Nima qilyapsizlar? Nega chiqdinglar ana joylaringdan? Abrita, yaxshimisan? Biz qo'rquvdik, sen o'lding deb. Nima? Yo'q, men o'lmadim. Ay, a, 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 hamma yog'im og'riyapti lekin. A, yiqtuvlar, bronyalarim yirtilib ketibdi. U kameram xolam yozyapti ekan. Assalom do'stlar. Men vobshe tirikmanmi? Ha, Abrita. Biz sendan juda qo'rqdik va hamma narsa tugagandan keyin sen rosa urishding, eslab ko'rchi. Tak. Iha. Iha esimda. Ma, ma! Tak, meni uzatib qo'ydi. O'qim. Tak, tak, qoch kerak, qoch kerak. Tak, o'qim qolmadi. O'qim qolmadi. Xullas, keyin o'sha joydan chiqdinglarmi-ken sizlar? Ha, biz joydan chiqdik. Ha, keyin qarasanglar men yotibmanmikan shu yerda? Ha. Ha, mayli. Tak. Ay, ay, unda do'stlarim, obunachilarim bilan xayrlashib olay. Xullas do'stlar. Voy, bu uncha ayron bo'lib ketdi. Ha. Mashinam tirik zato. Yo'q, uyim. Ha, mayli. Tak. Zato tirikmiz. U kecham tushyapti ekan. Va do'stlar, bugungi videomiz yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmaymiz do'stlar. Bugun men har xil maxluqlar bilan do'stlar men urushdim va o'z qishlog'imni saqlab qoldim do'stlar. O'ylaymanki, sizlarga bugungi videomiz yoqdi. Agar yoqqan bo'lsa, like-laringni ayamaysizlar do'stlar. Like va obuna bosib, meni poddержка qilasizlar. Do'stlar, sizlarga ham, menga ham xayr. Ay, jitillar, bir narsa olib kelar, hamma yog'im og'riyapti.